Men ismim Jasur, bu meni birinchi kreditim. Men bu pullarga hech kimda yo'q restoran qurmoqchiman. Boyib ketmoqchiman. Tre, sinib bo'ldingmi? Ha, Sur. Ishi yo'qmi? Men Yo. kreditimni to'lashim kerak. Yo, ish yo'q. Давай, sur. Ya meni ham shunaqa kafem bo'ladi. Ha, bo'ladi. Ichmasang bo'ladi. Давай, sur. Bir pasda sinib oling. Sur. Mani ismim Qaramo, bu mani birinchi kreditim. Men bu pulga uylanmoqchiman. Xotinim menga barakali keladi. San bir bebaraka, bir shum qadam ekansan. Sani olganimdan beri real ham yutqazyapti, полный minusga ham kiryapman. Nima qilasiz, aka, berasizmi? Beraman endi, pul yo'q, nima qilaman? Mani ismim Shahobiddin, bu mani birinchi kreditim va bunga men spa salon ochmoqchiman. Такой четкий qizlar мощный qilib massaj qiladi. Kelaverasizlar. Gap yo'q. Yo'qotdimi? Kredit qachon to'laysiz? Ha, to'laymiz. Просто qizlarimni bosib olib ketishdi-da, tushunyapsizmi? Yangi kredit bersangiz, yangi qizni chaqirardim. Oldin eskisini yopib oling, qachon yopmoqchisiz o'zi? Ha, yopamiz. Mana bir sizdan keyin ikkita klientim bor. Сразу pulini o'tkazib yuboraman. Ismim Tolibjon, bu mani birinchi kreditim. Maqsadlarim katta. Mani ismim Tolibjon, bu mani ikkinchi kreditim. Birinchisini to'lamoqchiman. Mani ismim Binafsha, bu mani birinchi kreditim. Bu pullarga uy olmoqchiman. Mani ismim Binafsha, bu mani beshinchi yigitim, uyda pulimni to'lolmadim. To'layman, man to'layman. Nechi pul? Meni otam O'tkir. Men fermerman. Shu desang zo'r bir otxona ochmoqchiman. Shuni qarz olishga keldim. Kredit. Shu qarzdek gapda. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Biznesga o'xshab ketib, Dubayda mazza qilib aylanib yuribdi deb o'ylayapsizlarmi? Ana shu olgan kreditim to'lolmay qochib yuribman. Побег daman. Ba-da-bum-bum-bum, boy, boy.